Qayerda yurganimda dedi. Shunday, assalomu alaykum, aziz obunachilar. 270 ga 150 ikki mosli prinsipimiz demak sotildi. Bu akamizni 3-prinsiplari. Ha? Uchinchi prinsip. Uchinchisi. Balon holatlari ideal. Farkoplari, elektrik va hokazo hamma ishlari bo'lgan. Reshetkalar bir qator ko'p, taglar 1.6 lis, hop yonlari 1.3 lis. Shunaqa holatda. Kimga mana shu prinsiplar kerak bo'lsa 88 044 71 74 telefon raqamiga aloqa chiqasizlar. Ishlab chiqarishimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, mana bu yoq Moshin bozor. Ha, to'g'risida biz arabada Forsaj servis oldida arabalar ham turibdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, charchamanglar. Ha, Forsaj.